dünyodagi eng katta gitara cholg'usi AQShda Houston Fan va Texnologiyalar Akademiyasida va uning uzunligi 13 metrdan oshadi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Gitara noldan o'rganuvchilar uchun darsimizga xush kelibsiz. Aynan bugun birinchi darsimiz va men ismim Jahongir. Ketdik. Hurmatli do'stlar, o'rganuvchilar, demak, gitara sozini o'rganishdan oldin biz aynan gitaraning turlari, uning tuzilishi va sozlanishi haqida ma'lumotlarga ega bo'lishimiz zarur. Demak, gitaraning turlari aynan 3 xil, 3 turdagi gitara juda ham ommalashgan. Ularning birinchisi akustik, klassik va elektro gitaralar. Bizning hududimizda ommalashgan turlari esa aynan klassik va akustik. Qo'limda ushlab turgan gitaram esa aynan sizlar uchun, o'rganuvchilar uchun atalgan va bu gitara hajm jihatidan demak kichikroq, aynan o'rganuvchi yosh gitaristlar uchun demak ancha qo'l keladi va qulay. Va bu gitara akustik gitara turkumiga kiradi. Ana endi do'stlar, demak gitaraning tuzilishi haqida ma'lumotni birgalikda demak eshitamiz va men ma'lumot berib boraman sizlarga. Mana bu joyi gitaraning, mana bu joyini biz barabani deymiz. Aynan gitaraning barabani asosiy qismi aynan mana shu yer. Mana bu joyini esa biz gitaraning grifti deymiz. Ya'ni dastasi grifti. Yana bir asosiy joylardan biri aynan mana bu kichik quloqlari gitaraning sozlanishi uchun ancha asqotadigan demak joylardan biri. Ana undan keyin xalq tili bilan aytganda mana bu gitaraning mana bu joyida demak simlari joylashgan. Xalq tili bilan aytganda simlari, musiqiy tilda esa strunalari deyiladi. Strunalari aynan bu akustik gitarada 6 ta struna bor va biz bu strunalarni pastdan tepaga qarab sanaymiz. Ya'ni 1, 2, 3, 4, 5 va 6. Endi yana bir muhim joylardan biri gitaraning mana bu joyiga e'tibor qaratasizlar. Demak, mana bu joyi, mana bu temirchalarning ichlarini biz lardlari deymiz. Ya'ni xonalari desak ham bo'ladi, ya'ni lardlari. Demak, bu gitaramiz biroz o'lcham jihatdan kichik bo'lganligi sababli bu gitaraning lardlari, ya'ni xonalari ham kichik kamroq. Aynan demak 18 ta larddan iborat bo'lgan akustik gitara. Ana endi sozlanishiga diqqat qilamiz. Sozlanishi aynan gitaralar biz va siz biladigan 7 ta notaga sozlanadi. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Mana shu notalarning ichida mana shu 6 ta strunalar o'z sozlariga ega. Ya'ni biz boyagi o'tganimizdek, birinchi strunamiz pastdan boshlaymiz va birinchi strunamiz mi soziga, demak notasiga sozlanadi. Mi notasining eshitilishi esa mana bunday. Demak, ikkinchi strunamiz esa si notasiga sozlanadi va uning eshitilishi mana bunday. Uchinchi strunamiz sol. To'rtinchi strunamiz re. Beshinchi strunamiz la. Va oltinchi strunamiz yana mi. Eshitilishi esa mana bunday. Demak, birinchi mi va 6-chi mining farqi aynan 6-chi mi bizga bas ovozini, bas demak tovushini beradi. Demak do'stlar, bugun aynan gitara noldan darslarimizni birinchi qismida o'rganadiganlarimiz va o'rganganlarimiz aynan mana shu demak foydali ma'lumotlar va gitaraning turlari, tuzilishi va sozlanishi haqida bugun sizlar ma'lumotlarga ega bo'ldinglar. Keyingi darslarimizda esa bundan-da qiziqarli ma'lumotlar va gitarada demak amaliy mashqlarni birgalikda ko'rib chiqamiz. Hammaga rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' bo'ling.